Haqiqiy o'zbekcha shiftida. 3 oy ichida internet yulduziga aylangan Zuhra buva nima tavsiya etishni yaxshi biladi. Bejiz kuzatuvchilar har bir videosini qiziqish bilan kutishmaydi. Kelinim ko'rsatganlar videolarni hammasini o'qib beradilar, lekin men mag'rurlanib, xursand bo'lib o'tiraman. Bu ovqatlarni talablarga qarab qilamiz. Video olishlarga o'rganib qoldim. Kuz mavsumida futbloger qovoqli taomlarni iste'mol qilishga chaqiradi va o'zi ham noodatiy retseptlar bilan bo'lishadi. Bolajonlarim, bugun sizlarga qovoqdan shunaqa zo'r ovqat qilib beraman. Ushbu polis ekini nafaqat onaxonni, balki ko'pchilikni ilhomlantiradi. Ayrimlar hatto stol chiroqlarini ham yasashadi. Biz bilgan qovoqlarning bizga noma'lum tomonlari bugungi dasturimizda. Barcha-barchaga salom, efirda men Baxtiyor To'raxonov va bugungi dasturimiz ham e'tiboringizdan chetda qolmaydi deb o'ylaymiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Kuz kelishi bilanoq oshqovoqlar o'ziga xos newsmakerga aylanadi. Xususan informatsion saytlarda ular haqida ma'lumotlar chiqadi. Misol uchun, Rossiyadagi eng katta oshqovoq yetishtirilgan, uning vazni 591 kilo. O'tgan yili Germaniyada yetishtirilgan edi 679 kiloli oshqovoq. Maksimali qanaqa o'zi, Shahnoz opa? Siz hozir mana aytib o'tgan qovoqlarni kilosini oladigan bo'lsak, buni qanday yetishtirilgan biz bilmaymiz, bizga noma'lum. Asosan gormon moddalar ta'sir ettirilsa, shu notabiiy demoqchisiz. Notabiiy, ha, shunday holat. Endi ko'proq shu uchun, hammani hayratga solish uchun. Shunaqa shu holatda bo'lishi mumkin. Asli qovoqlarimiz ana turi ko'p. Misol uchun mana hozir o'zimizda bozorlarimizda paydo bo'lgan kichkina qovoqlarimiz bor. 300 gram, 400 gram keladigan qovoqlar. Shu bilan birga 10 kilodan oshiq bo'lgan qovoq navlarimiz ham bor. Bularning barchasi foydali, inson uchun zararli bo'lmagan, hech qanday gormonlarsiz, tabiiy yetishtirilgan mahsulotlar hisoblanadi. Ya'ni agar vazni u qadar katta bo'lmasa. Albatta. O'rtacha vazni qancha bo'lishi kerak? Naviga qarab. Bizda asosan yetishtirilgan qovoqlar 3 kilodan 7 kilogacha maksimum bo'lishi mumkin. Lekin hozirgi lavhamiz qahramonlari aksincha katta oshqovoqlarni yetishtirishga harakat qilishmayapti. Keling, e'tiborimizni monitorga qaratsak. Shu bilan oshqovoqni tavsiya qilishib, bu erta pishar oshqovoqdan tajriba uchun 2 yillarda o'tib, 12 xil urug'idan olib kelib berishdi. Yerga o'zimiz urug' qadardikki, biz ko'cha chiqazmagan edik. Paketga urug' qadolab, buni nihol qilib yaratdik-da, 20-mart kuni maydonga olib chiqib, ekdik buni. ...60 gün, 70 gün deganda shu qozonga tushadigan holatga keldi. Hali hosili mo'l. Buni orasiga odam kirib uzgan sari o'z-o'zidan qandaydir hosil mo'l ekan. Hozir bir tup oshqovoqdan bir 100 kilo, 150 kilodan uzdik hozirgi holatda. Bizi bozor o'rganmagan, bunga tushunmadi, nima dedi. Shu staloviyaga sho'rvasiga bir 3-4ta berib pishirib pishgan holatini ana shu bozordagilarga yegizib ko'rib, keyin urgani buni hozir talab o'ta kuchayib ketdi. Qo'yliq bozor talab bo'ldi. Qo'yliq bozorga chiqazdik buni. Birinchi shuni chiqazdik. Undan keyin orqa-orqa bular chiqdi. Ellik kilolik yukidan chiqqan oshqovoq, o'shalarni ko'rib, mashinani ekishni boshladik-da biz ham. Buni o'ta mazasi shirinligi uchun mana shunga urindik biz. Eng kattasi 20 kiloligi. U 20 kilolikni kam odam olar ekan. Birinchi hosillarni uzib sotib olib, oxirgi hosillarda endi bular. Hosil uzumi sanog'i yo'qib ketdi buni. Tugagan yo'q hozir. Nega oshqovoqda daromad kuchli? Pochoqqa chiqib ketmaydi bu. Pochog'i yuq. O'zbekiston iqlimiga to'g'ri kelaverar ekan. Bu oshqovoqda mehnati qovunni yarimchalik emas ekan. Qovunni mehnati o'ta og'ir. Bu oshqovoqda o'sha ko'chatini ekkan kunimiz suv qo'yganmiz. Shu bilan qaytib bunga suv ham ochilmagan, palagini tarab qo'yildi bir marta.
Şu bilan üzgani, maydan beri üzgani kiramiz xolos. O qo'shimcha bu zahar ham ishlamadik bunga, qo'shimcha dori ham bermadik. O'zi tabiiy holatda bu o'zidan o'zi ko'payib yetishdi. Qovun bir kun uzmasangiz, ertasi kuni klient kelmay qolsa achib qoladi. Bozor tortmadi, buni qayergadir oborib sotmasa bo'lmaydi. Bu oshqovoqdan qo'rqmaysiz aka. Bu oshqovoqni achib qoladigan, o'tib ketdi, buni oborib sotib olmasa, yo'qotmasa bo'lmaydi degan narsa bo'lmasa aka. Ko'nglingiz xotirjam, vaqtingiz bo'lganda, klientingiz tayin bo'lib kelganda uzib bersangiz bo'lar ekan. Bundan qo'rqmaysiz. Bu hozir mash holatda oshqovoq bildan keyin pishgungacha saqlasa bo'ladi. Mana bandi bo'lsa, mana hozir nima xaladenni ko'payib ketdi. Olma nimalarni ham saqlaydi. Bu oshqovoqni xaladenni saqlasa bo'laveradi. Bandi bo'lsa, bahorgacha emas, bu oshqovoq pishguncha saqlasa bo'laveradi. Mavjud opa endi oshqovoq ekamiz shekilli. O'zimam faqat uzib daromad olamiz bo'ldi. Albatta. Mahsulot ko'paygan sari u arzonlashib ketaveradi. Mana yozni issiq deymiz, jazirama bo'ldi, issiq bo'ldi deymiz, lekin kuzda aynan quyosh taftini sog'inib oshqovoqlarga bejiz nazarimda e'tibor qaratmaymiz. Chunki har bir qovoq misli bir quyoshdek ekan, rangining o'zi kayfiyat bag'ishlaydi. Uni o'sha rangi aynan inson tanasiga juda foydalidir. Chunki tarkibida vitamin A'si bor, ko'z nuri uchun, juda qariyalarimiz uchun, farzandlarimiz uchun eng zarur vitaminlardan biri hisoblanadi. Qolaversa, yaqinda o'tkazilgan tadqiqotlarga ko'ra, qovoqning po'chog'ini odatda endi biz yemasdik. Portugaliyalik olimlar qovoqning odatda yeyilmaydigan po'stlog'ining noyob jihatlarini aniqladilar. Ma'lum bo'lishicha, unda mavjud bo'lgan modda va antioksidantlar mikroblarga qarshi faol kurashadi. Jumladan, ovqatdan zaharlanganda va oltin stafilokokni zararsizlantirishda qo'l keladi. Mutaxassislar ko'pincha chiqindiga aylanadigan po'stloqlarni farmatsevtika va kosmetologiyada qo'llashni taklif qilishmoqda. Po'chog'ida sink juda katta miqdorda mavjud. Bilasizmi, bu viruslar boshlangan paytda sink ichish kerak, ya'ni ruhni ichish kerak deb ko'p koronavirus paytida. Albatta. Mana shu sabzavotda ichida shu sizni kulli me'yoringizni bemalol qondirib bera oladi. Bundan chiqdi hikoya qilgan qahramonlarimiz, ya'ni Shavkat aka bilan G'ulom aka umuman kasal bo'lmaydi. Ham yetishtiradi, ham iste'mol qiladi. Agarda biz o'sha o'zimizni o'lkamizda yetishtirilgan sabzavot mevalarini iste'mol qilsak, bizga hech qanday qo'shimcha vitaminlar farzandlarimizga ham berishni hojati yo'q. Shuncha foydali xususiyatlari bor ekan, biz noo'rin ushbu poliz ekinini xafa qilar ekanmiz. Shahnoz opa, agar kimdir birdan nimadirni ilg'ab ketmasa, oshqovoqmisan deymiz. Oshqovoq juda behozor ekan hisoblanadi. Fermer dehqonlarimiz ham ta'kidlab o'tishdi. E'tibor talab etmaydi deb. Xuddi shunday. Kichkina qovoqlarga to'xtaladigan bo'lsak, bu bolajonlarimiz uchun juda ham ko'zini quvnatadigan, bolalarni yedirish imkoniyati bor-da. Hozirgi bolalar hamma narsani ham yeyavermaydi. Ularga chiroyli pishirib, dasturxonga taqdim etmasangiz, ko'rinishining o'zi ishtaha ochadi. Va shu bois ham juda xaridorgir va bu yilgi hosil deyarli qolmadi, deydi. Hozir suhbatimizga qo'shiladigan mehmonlarimiz, keling ularni taklif etsak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz, keling, marhamat. Keling. Qovoqlar bo'lib kayfiyat ham o'zgacha bo'ldi. Buyilgi daromad zo'r. Zo'r. Birgalikda ish boshlagansiz. Ha, ikkalamiz birgalikda ish boshladik. Ha. Buyilgi yilda Venis deganiga talab o'ta ko'p bo'ldi. Buni 12 xil yetishtirdik. O'shandan 10 xil o'ta talab kuchayib ketdi. Boshida ikkilanish bo'ldimi? Ekish kerakmikan, yo'qmi? Ha, qanaqa bo'ladi deb. May oyidini 20-larda pishdi-da, qo'lim nima etib pishgan narsa, bozorga olib chiqib, sota olmay turgan paytimizda stolovoylarga berib, pishirib, jonli reklama qildingiz. O'sha orqali kuchayib ketdi bu. Qovoqni shunday xususiyati bor, ya'ni navlarini qanchalik erta pishsa, shunchalik qand miqdori kamroq bo'ladi. Shu sababli buni shirali jihati, ya'ni qand miqdori kamroq bo'lgani uchun buni xolagan holda, xolagan insonlar iste'mol qilishi mumkin.
Ya'ni xomligicha ham. Xomligicha ham iste'mol qilish mumkin. Xomligicha buni nafaqat o'sha shakar kam miqdori, bu qandli diabeti bor insonlarga juda foydali ham to'g'ri keladi. Lekin qovoqni kechqurungi iste'mol qilish tavsiya etilmaydi. Qovoqni kunning birinchi yarmida iste'mol qilish tavsiya etiladi. Qovoqni ham yesang sahar yedi, bekorga yetilmaydi. Chunki buni tarkibidagi tolalari hazm qilish qiyinroq bo'ladi. Shuning uchun kunning birinchi yarmida, kech soat 16:00 gacha iste'mol qilinsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Qovunchilik borasida ham yaxshigina tajribaga egasiz. O'zi qovunchilik yetishtirardik. Shu yil nimaga o'tdi dedi bu qovoqqa bir yilcha ekib ko'rdik. Ha. Shuni qovunlar xafa bo'lib qolgani yo'qmi? Ha? Yo'q, lekin xafa ham qilar ekan bu nimasi yaxshi ekan. Endi hozir mana rosa maqtadingiz, mehnat talab etmas ekan. Ekib qo'yding, bo'ldi. Pulni sanab o'tirasan deb. Lekin baribir parvarish qilish kerak, ha? Baribir qarash kerak. Masalan, qovunni kilosi 5000 so'mdan sotdik. Dagaro qovun ekanmiz. Buni donasini 5000dan sotdik. Bu 250 gram. Rasa zo'r chiqsa 200 gram. Hisob-kitob qilsangiz, bitta qovundan, ha, bu daromadi zo'r bo'ldi. Endi ertaga hamma faqat qovoq ekib, keyingi yil qovunsiz qolmaylik. Qovun ham ekamiz, buni ham ko'paytiramiz, xudo xolasa. Bu yilgi mavsumdan so'ng, demak, moshina yangilandim endi, Shavkat aka. Topshirib qo'ydik, salom. Dehqonlarimiz endi mana oxirgi 1-2 yilda yetishtirish boshlashdi, biroq ta'kidlab o'tishim kerakki, bizni Andijon tajriba stansiyamiz bor, u yerda qovoq aynan mana shunaqa kichkina qovoq ekinlari bo'yicha seleksiya ishlari boshlangan. Kelajakda umid qilaman yaqin yillarda bizda ham O'zbekistonni navlari bozorlarimizga chiqadi. Ya'ni iqlimimizga moslashtirilgan. Moslashtirildi, undan tanlovlar olindi, hamda chatishtirish ishlari olib borildi. Va sog'lom, ekologik. Ekologik sof mahsulot seleksiya ishlari olib borilmoqda. Bunga 5-6 yil bo'ldi. Ya'ni birdan hozir paydo bo'lgani yo'q demoqchisiz. Xuddi shunday. Endi qanday ko'rinishda bo'lmasin, hajmi qanday bo'lmasin, bari foyda va ayniqsa agar buvijonlarimiz bizga qovoqlardan ajoyib mazali taomlarni tayyorlab berishsa, Instagramda Zuhra buvini kuzatayotgan bo'lsangiz kerak, 3 oy ichida qariyb 100 ming nafar obunachiga ega va yaqinda foydalanuvchilarga qovoqdan tayyorlangan yana bir taomni taqdim ettilar, e'tiborimizni monitorga qaratsak. Bolajonlarim, bugun sizlarga qovoqdan shunaqa zo'r ovqat qilib beraman. Buni tozalab qo'ygan qovog'imizga tayyorlab qo'ygan masalliqlarni solamiz. O'ylasam shu dilbarim makkaga o'xshadi ku. O'ylasam shu dilbarim makkaga o'xshadi ku. Endi yaxshi pishgan kalqaga o'raveramiz. Endi buni duxobkada 4 soat 180 gradusda pishirib olamiz. Qovoqlarimiz ham pishdi. Idishlari o'zi bilan dastxonga tortganingizda juda chiroyli turadi. Mana qovoqlarimiz ham yumshoqqina bo'lib, go'shtlarimiz xil-xil bo'lib pishib ketibdi. Voy, og'zingda eriydigan bo'pti bolalarim. Mana shunaqa qovoqni albatta po'stloq bilan yesa yana ham foydali bo'ladi. Va azaldan buvilarimiz bejiz kuz kelishi bilanoq qovoqdan xilma-xil taomlar tayyorlashmagan. Albatta, men ham eslayman, 90-ga kirgan bu jonim bo'lardi, sovuqxonamiz kladovka bo'lardi. Kuzdan mana bahorgacha qovoq bo'lardi. Insta blogger Zuhra buvining gaplariga ko'ra yaqin kunlarda yana boshqa taomlarni ham taqdim etadi va muxbirimiz ularning xonadonlarida mehmon bo'ldi. Keling, gaplarga quloq tutsak. Boshlaganimga 3 oy bo'ldi. Kulla isib ketdi. Lekin ayron qilish miyamga kelib qoldi. Men aytdim, bitta ayron qilib ichiylik bolam dedim. Ayronga harakat qilmay qo'ysam, bolalarim rasmga olishdi. Voy, ne rasmga olasan desam, istagiga oyi istaydi, ha mayli dedim. Rasmga tushdim, ayronlarni tayyorlab ichib oldik.
biz temiz de ayran içip yürüyelim boylarım. Kegin karasam telefonga çıkıp getipmen. Neki, vay nimaga telefonga çıkardın hamma kurdursam. Hamma oğul kızlarım buram yaxşı gaple yazışıptı, buram yaxşı. Hammalar yaxşılığıyla tilaşıptı, tebrikleşıptı. Keyin özüm qiziqib qoldim. Menga buni bo'lgan bolalarim, rahmat sizlarga. Menga juda shirin-shirin gaplar gapiribsizlar. Men juda xursand bo'ldim. Sizlar rahmat. Men beram. Oy video chat maylimi dedi. Voy olur. Shuncha o'g'il qizlarim so'rayapti. Jonim bilan qilib beraman. Boshla bolam videoyini dedim-da shu bilan. Şu nabiram orkali video olishlarga o'rganib qoldim. Chiroyli manti bo'ldi. Kelinglar, issiqda yeb olinglar. Kelinim ko'rsatganlar videolarni hammasini o'qib beradilar. Lekin men mag'rurlanib, xursand bo'lib o'tiraman. Ularga yaxshilab javob yozing bolam deb aytaman. Kelinim javob yozib qo'yadilar. Ay, mana mantilarim qo'y, so'klari oqib turibdi. Qancha ovqat qilinganda yaqin qo'shnilarga ilinish kerak. Ma bolam olib chiqib ber. Qandalarim bo'lgan? Bu ovqatlarni talablarga qarab qilamiz. Telefonda talab qilishadi. Bunaqa ovqat qiling, bunaqa ovqat qiling deb shu masalliqlarni bolam tayyorlab olib beradi. Men pishiraman. Boshida juda hayajonlanardim. Chiqmay qolqalaydirdim. Yo'q, keyin men bir hammani so'zlaridan mag'rurlanib chiqadigan bo'ldim. Hozir o'rganib qoldim, bolam. Video olish jarayonida bir xil narsalar o'xshamay qoladi. Ro'mollar kichayib qoladi. Bir xil vaqtda men masalliqlarni to'g'rab sovuraman qozonga. Videoga olish vaqtgani esimda bo'lmaydi. Keyin yana boshqatdan o'sha narsalarni qilib, kulib-kulib videolarni olamiz. Ay, go'shtlarim shunaqa hil-hil bo'lib ketibdi. Qalbi yaqinlarim, kelinglar oshdan olinglar bolajonlarim. Mana kuz keldi. Qovoqlar shirin bo'lib pishdi. Qovoq juda foydali narsa. Bu qovoqni ichidagi urug'lari yosh bolalarni ichidagi parazitlarni o'ldiradi. Odamga foydasi zo'r. Shuning uchun cholimlar rahmatlik ham yaxshi ko'rardilar qovoqni. O'zim ham yaxshi ko'raman, bolalarim ham yaxshi ko'rishadi. Shuning uchun buni tez-tez hali duxovkaga deb pishiramiz. Hali tandirda somsa qilamiz, shir qovoq tayyorlaymiz. Shir qovoq juda foydali, vitaminli ovqat. Xullas, qovoqdan qiladigan narsalarimiz ko'p. Ana shunaqa. Zamon bilan xalq nafas. Bu jonimiz. Va aytish kerakki, qovoqlar nafaqat sevib iste'mol qilinadi, balki ular uy dekori sifatida ham kayfiyatni ko'tarish mumkin, ko'zni quvnatishi mumkin. Bunga ko'plab misollar bor. Polshalik Prezhemik Kravchinskiyning stol lampalarini ko'rgan kishi hayratini yashirmaydi. Mana bu tasvirlarga qarab, siz ham fikrimizga qo'shilishingiz aniq. Muallif uzoq yillar quruvchi bo'lib ishlagan. Karvin bilan esa 2009-yildan buyon shug'ullanadi. U buni mustaqil o'zlashtirgan. Ilk ishini esa hamon xonasida saqlaydi. Aynan ushbu stol chirog'ini tayyorlayotgan vaqtida u hayoti davomida qilishi mumkin bo'lgan sevimli mashg'ulotini topganini va bu orqali hech kimga o'xshamagan shaxsiy yo'nalishini yarata olishini his qilgandi. Sizningcha bitta lampaning narxi qanaqa? Yetishtirib sotishdan ko'ra ancha qimmat bo'lsa kerak, baribir. Mavjuda bu taxmin qiling uchun necha pul turadi? Mana shunday mualliflik lampasi. Endi 1000 dollarga yaqin bo'lsa kerak. 1000 dollarga. Deyarli yaqin 2000 dollar atrofida, ya'ni bitta lampasi zo'r biznes ekanmi? Endi agar ijod ham boshlab yuborsangiz,
Biz böyle indi bunu içine kırıp geliyemiz. Borgan Sarı'yı doğrusu bildiğin yani hem birini mahkûremiz, başka yönelişlerini bozuyoruz. Şimdi siz hiç olmasa siz yetiştirseniz, farzantlar yok ki nabireler icat bile şoğullansa, yakışı yine ailevi karkhane buladı. O şey yapmamız doğru. Ve lampalar bilen ustalar çeklenişmeydi elbette. Yani bir icat maksulü itibarınızı karatmakçımız. Amerikalik Merlin Sunderland oddiygina qovoqlardan haqiqiy san'at asarlarini yasaydi. Ijodkorning tasavvur olami naqadar kengligi uning ishlarida yaqqol ko'rinadi. Yuksak mahoratini tomosha qilib, ushbu go'zallik ortida poliz ekani yashiringanini ham unutasiz. Merlin tabiatni aks ettirishni yoqtiradi. Gullar, barglar singari detallarni u boshqa qovoqlardan yasab, keyin birlashtiradi. Qarabsizki, mukammal ko'rinish paydo bo'ladi. Va bu ham hali hammasi emas. Bundan da hayratlanarli ko'rinishda bo'lishi mumkin. Oddiy qovoqlar agar mehr bilan unga boqsa, yana bir rassomning ishlari bilan tanishtirmoqchimiz. Dizayner va rassom Ray Villafane oddiygina oshxona anjomlaridan foydalanib, 2-3 soatda qovoqlardan qo'rqinchli filmlar personajlarini yasaydi. Hatto ular ba'zan Ray'ning yaqinlarini ham qo'rqitadi. Carving ustasi ishlanmalari ko'ngildagidek chiqishi uchun qovoqning og'irog'ini tanlash kerakligini ta'kidlaydi. Qizig'i, ba'zida ular shundoq ham qaysidir qahramonni eslatadi. Hozir suhbatimizga qo'shiladigan mehmonimiz ham yaqin orada mana shunday ishlari bilan barchani lol qoldirsa ajab emas, chunki dastlabki qadamlar bor, keling uni taklif etsak. Assalomu alaykum, xush kelibsiz, keling. Qovoqlardan ham ko'ra mehmonimizning ismi chiroyli. Rahmat. Sohib Jamol. Kim qo'ygan mana shunday chiroyli ismni? Bobom qo'yganlar. İsim taqdir belgilaydi deb bejizda aytishmaydi. Chiroyli ism egasi oddiy qovoqlarni ham naqsh o'yamiz bizlar. Chiroyli qilib. Nimadan qiziqish boshlangan, Sohibjon? O'zi aslida birinchi tarvuzdan ko'proq o'yganmiz. Hozir endi qovoq sezon boshlangan uchun qovoqdan o'yishni boshladik. Bu sohada ishlayman. Hozir kunda o'quvchilarga dars beraman. Aynan shu karving sohasida. Har xil qovoqlardan, poliz ekinlaridan, tarvuz qovundan juda ham chiroyli bo'lgan kompozitsiyalar yaratamiz. Tarvuzni uzoq saqlab bo'lmaydi. To'g'ri. Lekin qovoqlar? Qovoqlar bir oygacha turib beradi. Endi agar mana hozir lavhalarda ko'rdik, maxsus texnologiyalar asosida ishlov berilsa, uzoq muddat xizmat qilishi mumkin. To'g'ri. Onalarimiz, ya'ni o'sha yosh kelinlarimizga tavsiya qilardimki, qovoqqa bo'lgan mehrini, sevgini farzandlarimizga yoshlikdan odatlarini shakllantirishimiz kerak. Ya'ni hammasi qanday taqdim etishimizga bog'liq. Albatta, shuvolarga qo'shib bersangiz bo'ladi, bo'tqalarga, soklarga qo'shib bersak bo'ladi. Aynan bunaqa qovoqni og'zdagi so'lak bezlar o'rganadi bunga, ta'mga o'rganadi. Shuning uchun odatlar bejizga yoshlikdan shakllanmaydi. Agarda qancha vohli yedirishni o'rgatsak, balkim ko'pgina bolalarimizni, farzandlarimizni immunitetini ya'ni mustahkam qilib, kasalliklardan, ya'ni kasalliklarni oldini olishimiz mumkin bo'ladi. Oshqovoqlar haqida gapirar ekanmiz, bir insonsiz bu suhbatni tasavvur etish qiyin. Keling, taklif etsak. Mana qara. Ana. Ana. Ko'rdingmi? Qog'ozi bor aka. Qog'ozi bor aka. Qog'ozi bor aka. Qat tasha qog'ozini. Qo'g'ozi bor ekan. Mana, boshqasini beraman. Mana. Qo'g'ozi bor ekan. Ha? Boshqasini ber. Ma. Ne o'dur o'g'il. Yo'q. Mana. Mana. Buni menga ber. Ha, sana. Buni ham qo'g'ozi bor ekan. Ot tasha qo'g'ozini. Buni ham qo'g'ozi. Yo'q, qo'g'ozim. Yo'q. Qilmaydi. Shirin ekan juda. Nimasi bor ichida? Asali bor ichida. Shuning uchun mazali. Voy, oy, nonay, mana, mana, mana. O'qiy qolgin kitobing, chiqozoqqa hisobing. Olaqa, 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 olaqa.
Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Rahmat, va alaykum. Bugungi mavzuyimizni sizsiz tasavvur qilib o'rganib qolganman. O'rganib qolganman. Men 43 yildan beri deng. Shiori bor edi. O'qishu ish bo'lmasa, oftobda yotsang qanday maza. Bu shiori spektaklga chiqardimda shuni aytardimda 15 bit uxlardim. Shunaqa bo'lgan 43 yil o'tgan bo'lyapman. Hani bejiz aytishgani yo'q, oshqovoqlar o'zi beozor bo'ladi. Beozor bo'ladi. Vaqt qodirib O'zbekiston xalqasi ustozim aytgan mashhurlar o'ynaysan. Buni qanaqa o'ynayman? Bu qimirlama yotaversa. Endi yosh tomosha bilan teatrda yaxshi bilasizlar. O'ta asosan bo'ri. Ha. Menga ayrıldı kubiye çağırdı bana, dombalama. Ben oynamıyorum, ben bak bunu, kanaka oynaydı bunu. Yok sen dedi, kuzatkin dedi. Boptu dedim de, bazarga düştüm. Maşine, maşine, kovaldı, yat. Yarıl geldiler yan var. Kana, oturdum bir saat. Vakti. Harakat yok bu. Harakat yok. Yok bu beydi. Vakti ki ben bunu karak oynayayım ha. Sözleri hepsi ne kadar şiiri. Polat Bey'in yazdı. Ha oynayayım ha. Ana o şey. Kamerlamazsan yatışı oynayın. Diğerli. Kiyin obrazda tapıp cüce başvurup gitken bu spektakil. Bir haftada üç madde. Tuğur madde oynadım. Hazır eğer hammasini hisoblaydigan bo'lsam, 2000 marta o'ynagan bo'lsam kerak. Hozir yodib ketgan. Men aytdim, birinchi gapi nima edi? O'qishu ish bo'lmasa, oftobda yotsang qanday maza deb yotardi. Bukun uxlab qolib birozdirab. Hozir sizni tinglab yana bir bor shunga amin bo'lyapmanki, bejiz ushbu ijro etgan rolingiz shu qadar sevimli va mashhur bo'lmagan, chunki beg'uborlik bor va ushbu ikkinga ham bu xos. To'g'rimi? Bir qarashda oddiy ekan, lekin mana shu ijrodan so'ng mashhur bo'lib ketganman. Qovoqvoy deyishlarga o'rganib qolgansiz. O'rganib qolganman. Ko'cha-ko'yda ham qovoq vay dedi. Ko'rsatuvimiz so'ngida siz boshchiligingizda qovoqlar mavsumini ochiq deb e'lon qilamiz. Bo'ldi. Hamma mazza qilib iste'mol qilsin. Qachon aytamiz bu mavsum? Hozir. Ochiqmi? Ochiq. Ochiq hadi. Bugungi ishtirokingiz va suhbatingiz uchun rahmat. Oqshomingiz xayrli bo'lsin.